Bismillahirrahmanirrahim. Masjidda o'zimizni tutgan vaqtda bek adabli tutuv, hatto qichqirib Qur'onda o'qimau, qichqirib zikrlarda aytmau, bu shulayq masjidning talablaridan, qoidalaridan. Masjidda o'tirgan vaqtda dunyo so'zlari siylamau. Masjidda bo'lgan vaqtda savdo turida siylashmau, savdo narsalar olib sotuv turida turli kelishuvlar masjid ichida tuzu yaramay. Shulayq muhtaram jamoat, masjidga mana alhamdulillah ko'p kishi kela, yoshlarda kela, bolalar bilan da kelalar. Biz endi bek shod yoshlarning keluvlarini bolalar bilan keluvga, bolalar bilan kelgan vaqtda bek e'tiborli bo'lish kerak. Agar bolalarimiz chistalik turida bilmay ekan, hali tartib turida bek bilib bitirmay ekan, bu vaqtda ortki saflarga qarab bosib, bolalarimizni o'zimizning yondan jibarmau. Chunki ko'pgina vaqtda bolalar masjidda yig'irib yurib, tovushlanib, namoz vaqtida ko'pgina kishining e'tiborini olib, ko'rkam ta'sir qoldirmay, kirisincha teskari ta'sirlar qoldirib, namozlarini qay bir kishilar buzirgan mumkinlar. Shulayq masjidda bo'lgan vaqtda, juma kuni kelgan vaqtda albatta endi xutba vaqti bor. Agarda imom minbarga bosib xutba siyli ekan, arab tilida bu vaqtda endi hatto 2 rakat masjid namozida o'qilmay, hatto 4 sunnatida bu vaqtda o'qilmay, o'tirib biz imomning xutbasini tinglarga tegishmiz. Hatto xutba vaqtida bir-birimiz bilan siylashib o'tiruv, hatto siylashgan kishini ko'rib anga siylashmaychagina tikkina o'tir deb aytsak-da, bizning Alloh saqlasin savobi, ajri namozimizning, jumamizning ketuvi mumkin. Shunga ko'ra e'tiborli bo'lsak edi. Shulayq masjidda ixlosliroq bo'lib, duolar qilib, jamoat bilan birga namozlarimizda, farz namozlarida imomning takbirlaridan so'ng anga qo'shiluv, imomni o'zibda ketmau, oldinda namozning rukunlarini o'tamau, imom ortidan o'tab, jamoatdan ayrilmau. Hamida masjidda bo'lgandan so'ng, masjiddan chiqqanda, uramga chiqqanda ayrim duosi bor. Shul duoni o'qib, ham masjiddan chiqqan vaqtda sol oyoqdan chiqib. Masjidga kirgan vaqtda biz o'ng oyoqdan kirsak, masjiddan chiqqanda sol oyoqdan chiqamiz. Chunki masjid uramga qaraganda qadrliroq o'rin. Qadrli o'ringa kirganda o'ng oyoq bilan kiramiz. Endi uram masjidga qaraganda qadrsizroq. Shuning uchun uramga chiqqanda sol oyoq bilan masjiddan chiqib ul ko'rkam sanaladi.